Hammaga salom. Bugun sizlar bilan Redmi telefonlarda ilovalarni yashirishni o'rganamiz. Boshlashdan oldin videoga obuna bo'lib qo'yinglar. Xo'p, birinchi mana bu yerdagi ilovalarni yaxshilab ko'rib olinglar. Endi bu yerdagi ilovalarni kiramiz. Endi sozlamalar bo'limiga kiramiz. Pastda ilovalar qulfi mavjud. Bu tepada turgan holati pastga tushirasizlar. Ilovalar qulfi mavjud. Ilovalar qulfida ustiga bosib kiramiz. Kirganimizda bu yerda mana ilova qulfi mavjud. O'ylashlari mumkin ilova qulfi xolosmi, ilovalar qulflaydi xolosmi bu deb o'ylashlari mumkin. Yo'q, Redmi telefonlarda ilovalarni qulflamas yashirish ham mumkin. Mana bu yerda yashirish bo'limi bor. Yashirin ilovalar bo'limi. O'shani ustiga bosib Telegramni mana yo'q qilamiz, bekitib qo'yamiz. Endi mana bu yerda Telegram ilovasi yo'q bo'lib qoldi. Endi buni qaytadan paydo qilishimiz uchun nastroykaga kiramiz. Parol kiritasizlar. Men o'zim kiritgan parolni anaqigaman. Hop, bu yerda mana Telegram paydo bo'ldi. Endi yana o'z faylimga joylab qo'yaman. Buni qaytarishni o'rgatmoqchi bo'lsalaring obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi videoda o'rgataman buni.